Mana yana bitta chiqyapti. Nechi pul bo'ldi bu, tog'a? 14,6, xonajin ekan. Nechi pul bo'ldi bular, aka? 45 million bo'libdi ikkovsi. Anguslar chiqyapti. Nechi puldan bo'ldi bular, aka? Sotilmabdi, qaytibdi. Fillar. Nechi pul bo'ldi? 16 million bo'ldi. Bunisi-chi, aka? 17,7. Bular nechi puldan bo'ldi, aka? Shunaqa 17 dan bo'libdi ular ham. Injiqlar chiqyapti. Narxlar nechi puldan bo'ldi bu? Ha, sotishmadi. Nechi pul bo'ldi, aka bu? Jupi bilmadim. Jup sotishibdi, buni sherigi bor ekan. Mana yana chiqyapti. Nechi pul bo'ldi, aka bu? Ha, so'ram. Nechi pul bo'ldi? 15 million 200 orqadagi. Ha, orqadagi. Nechi pul bo'ldi, aka bu? 14 ga bermabdilar. Buni oldilaringizmi, aka? Nechi pul bo'ldi? 15 million 200. Zo'r. Narxlar o'ta zo'r, o'ta cho'x go'zal. Bo'ldi. Qo'zil. Ha? 13,8. 4 milliondan baland bo'ladimi? 13,8. Mana yana bittasi kelyapti. Nechi pul bo'libdi bu ona bola, aka? 30 million bo'libdi ekan. 30. Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul dedi? 62 dedi ekan, 6 million 200. 15 million. Xonajin. Bozorlar ko'ringlar mana. Narxlarni. 21 million bo'libdi mana shu. Arzonmi, qimmat? Hozir 29 million bo'libdi. Bular nechi pul bo'ldi, aka? 13 millionga nima bo'ldi? Nechi puldan bo'ldi, aka bular? Alo. O'ta mana yana bittasi. Nechi pul bo'ldi, aka bu? 21 millionga bolasi bilan desam bolasi bas ekan. Отдельный o'zi. Polvonlari chiqyapti, polvonlar. Narxi so'rab ulgurmadik. Mana. Nechi pul bo'ldi, aka? 22 million 600 ekan. Jonivor bo'g'ozmi, qisirmi bilmadim, qisir shekilli. 26 million bo'libdi buqa. Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pulga oldilaringiz? 20 million 200 ga bolasi bilan olishdi. Talpa boshlanib ketdi. 16 million 400 dan bo'libdi jupi. O, ikkita. Nechi pul bo'ldi, aka bu? 32 million bo'libdi. O, shu bolasi bilan. Novotchi ekan. Nechi pul bo'ldi, aka bular? 11,5 dan bo'libdi mana. Ko'ringlarchi. Xonajinchalar ekan omadi. Aka nechi pul bo'ldi bu? Ikkitasi 29 dedi menimcha, adashmasam. 2 million 600 ola bo'pti. Akalar mana chuqurchalarni ham olib beraman hozir. Nechi pul bo'ldi, aka bu jupi? 8,5 bo'ldi. Nechi puldan oldilaringiz bularni? 12,5 million uchtasi. Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi, aka? 24 million bo'ldi. Nechi pulga oldilaringiz, aka? 25 million 500 bo'ldi. Kamlar olishdimi? Nechi pul bo'pti bular? Bilmaysan narxini aka solgan bo'lsa. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? 26. 26 millionga o, ketib qoldi. Bolasi havosi ekan. Nechi pul bo'ldi aka buni? 15 million bo'ldi bolasi bilan. Navos ekan, ikkovsi jup. Voh. Shapaloq tushdi. Chetda turibmiz, mana bu yerda turibmiz. 20 million 700 bo'ldi. Nechi pul bo'ldi bu aka? 8,5 ga bolasi bilan olibdi. Qanisizlar? 25,5 million bo'libdi. Bolasini ovoz ekan. Nechi pul bo'ldi aka bu? 18,5. 14,5. Jonli ekan, mana hozir sizlarga ikkita quchqorcha chiqdi, narxini bilaylikchi. Nechi pul bo'ldi aka bular? 7 million 50 bo'libdi. 7 million 50. Akalar, eslatib o'tamiz, Yozyovon chorva bozoridan olyapmiz. Farg'ona viloyati Yozyovon chorva bozoridan narx navolarni iloji boricha qo'yyapmiz. Iloji bo'lsa lak bosib, chorvaga qiziqadigan do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. 24 million bo'libdi ashiga. Nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi tog'am? 6 million 400 mingga bolasi bilan qo'chqor aka. Bolasi qo'chqor aka. Qancha deysiz aka? 10 million 800. 10 million 800 bo'ldi. Hozir polvon qo'chqorlarning narxini ham bilib beraman, qarab turinglar. Qiziqib turinglar. Nechi pul bo'ldi bu? 11 million bo'ldi. 11 million. Mana shu polvon qo'chqorlar 11 million. Ular nechi pul bo'ldi aka? 6 milliondan bolasi bilan 6 million. Mana yana kichikroq varianti qo'chqorcha. Nechi pul bo'ldi bu aka? Nechi pulga oldingiz? 32. 3 million 200 mingga olindi shu qo'chqorcha.